Bu Barq viloyati shifoxonasining to'yib ovqatlanmaslik kasalliklari bo'limi. Bu yerda hamshiralar to'yib ovqatlanmaslik kasalligiga chalingan bolalarga sut tarqatmoqda. Har bir bolaga bir kecha kunduzda 8 marotaba istikanda sut tarqatib beriladi. Rayhona 18 yoshida. Uning oilasi Barqning barqaror bo'lmagan tumanidan Mazor Sharifga qochib kelgan. Uning birgina 3 oylik qizchasi to'yib ovqatlanmaslik kasalligiga chalingan. Qizchasi bir necha kundan beri davolanish uchun shifoxonaga yotqizilgan. Amma uli kiroya, amma rizli deb, amma bo'lsa ko'rsat, baq, suv deb, bularni pul hammasi pulga yasa, bo'lsa sayi marsa aytib bilmadim bunga, ichib bilmadim. Mana qo'zosi kabi, bunga suv bo'lsa. Munavvar 7 farzandning onasi. U Javuzjondan qochqin bo'lib Mazorga ko'chib kelgan. Uning yeri giyovan moddalarga ruju qo'yib, uydan chiqib ketgan. Munavvarning aytishicha, u bolalarga quruq nondan boshqa yegulik topolmaydi va o'zi ham kamqonlikdan azob chekmoqda. Nondan boshqa yozot yo'q, kamxon hammasi ham. Bittasi bo'lim deydi, bittasi bo'lim deydi ana shu kamxon. Barq shifoxonasi mas'ullariga ko'ra, shimolda bolalarning to'yib ovqatlanmaslik kasalligiga chalinish hollari o'tgan yillarga nisbatan oshgan. 843 bolani bistar qilib davoladik va buning yonida 560 bolani ham bistarsiz ravishda davoladik va shuningdek o'tgan yilda kamida 20 kudak ham vafot etdi. Bir necha vaqt oldin Afg'onistonda Birlashgan Millatlar Tashkilotining bolalar bo'yicha idorasi UNICEF chiqargan yangi guzorishida yoshi 5 past bo'lgan 2 million bola va 485 ming omila va emizikli ona to'yib ovqatlanishdan mahrum ekanlarini e'lon qildi. Bu idora Afg'onistonda o'tgan yildagi qurg'oqchilikning ta'sirotlari joriy yilda ham davom etishi mumkinligi borasida ogohlantirgan. Hayot Shaybon, BBC, Mazor Sharif.